Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir endi birinchi qismini so'zladim, ikkinchisida yana o'zimning davomlashtiradigan gapim bor. Dunyo Uyg'ur ayollar birligi masalasida. Dunyo Uyg'ur ayollar birligiga o'zinglar bilasizlar, nihoyat chiroyli gullarning atrofida yeshil yo'pirmoq bo'lmasa, u gul bo'lolmaydi, tegida tashlab bo'lmasa. To'plar uning o'g'it bermasa. Demak, dunyo Uyg'ur ayollari qanday tiktudi deganda, butun dunyodagi, mayli O'rta Osiyoda bo'lsin, mayli Turkiyada bo'lsin, mayli Yevropada, Amerikada va Kanadada bo'lsin, aşını ma'lum darajada qo'llaydigan qo'llig'ichi xonim qizlarning madad kuchlari birinchi Alloh ondan qasishlarning kuchi bilan o'rtadi. Mesela Rabiyammo Qaysaridagi Rabiyam saylanganda oxirida tuğanchi ta hozirgacha turibdi. Uningdan boshqa bo'libmi Turkiyada shu g'unchilar mukofoti faoliyati epag'irish jarayonida shundoq kasal taqovatga vaqtida o'zining ismini chiqarishni xohlamaydigan qizlarimiz bo'lib bir necha qizlarimiz Dunyo Uyg'ur ayollar birligining mush faoliyatlarini kuchli olib berishi va tarqab ketmasligi, uning chekinib ketmasligi, yo'qolib ketmasligi uchun qattiq risolatning og'ida turib kurash qildi. Bularga men butun Uyg'ur ayollari nomidan o'zini ko'rsatmay xizmat qilayotgan qahramonlarimizga samimiy salom yo'llayman va oliy ehtirom bildiraman, rahmat aytaman. Bu qitimmi endi bo'libmi Shamshunur xonim cho'ngib qolgan vaqtida biz o'zimiz mendan balkim kichikdi. Shamshunur xonim Dunyo Uyg'ur ayollar o'zi bir ona bo'lg'ashqa Dunyo Uyg'ur ayollar birligini shundoq qo'llab, shundoq yaxshi so'zlar bilan madad berib o'tibdi va qo'llab o'tibdi. Men Shamshunur xonimga butun dunyodagi Uyg'ur ayollar birligining a'zolari nomidan va xonim qizlar nomidan rahmat aytma, ham samimiy salomlarimni yo'llayman. Rahmat sizlarga. Endi Xudoyim buyursa biz shu uzunga qolmay kasallarni yapilib bo'ldi, uzunga qolmay biz yuz ko'rishimiz bo'libmi bu qitimqi Risolat xonimninki Dunyo Uyg'ur ayollar birligininki ep boradigan mustaqillik harakati to'g'rida ep boradigan maqolalari, musobaqalari muvaffaqiyatli bo'lsin. Rahmat sizlarga. Tugadi.